Sinfdoshlar, mana yig'lik, oqibatimizga ko'z tegmasin. Azza, buncha semirib ketding san. San ham to'rtta tug', keyin ko'ramiz. Yo, sen 30 dan o'tding, qachon uylanasan? Sinfdoshlar bilan to'yingga borib mazza qilib o'ynaylik, a? E, uylanaman, e. Uylansang, mana sarvinoz erga tegmagan hali. Assalomu alaykum. E, o'tiraysan, e. Shahboz, esingdami, menga sevgi xatlari yozib yurarding? Ha, esimga, orqangdan yomon yugurganman lekin. Esingdami, bitiruv kechamizda man bilan vals tushganding? Esimga yo'q. E, Shahboz, sen uy olaman deganding, oldingmi? Ha, Xonsaroyda Vodiy Rezidens loyihasidan boshlang'ich 30% to'lab bir xonali uy oldim man. Молодец. E, bitta fikr bor. Ertaga hammamiz yig'ilib ustozimizni ko'rgani boraylik. E, yaxshi bo'ladi lekin. Faqat hamma kelsin. Bu kasallik tibbiyotda sinfdoshsofiya deyiladi. Bunga chalingan bemor ko'ziga sinfdoshlari xuddi yig'ilganday ko'rinadi, lekin aslida hech kim yo'q. E, bu nimadan kelib chiqadi? Shu sinfdoshlar yig'ilmagandan, gruppaga yozmagandan, uchrashmagandan mana shunday kelib chiqadi. Ya, doktor aka kelibdilar-ku. Doktor aka, keling, kimni mehmoni bu? Keling, keling, keling. Joy beringlar, joy beringlar. Aka, keling. O'tiraman. Aka, odam o'tiribdi, ko'rmayapsizmi? Nima qilyapti bu? E, qara. Katta odam o'tiribdi-ku. Ha, odam bormi? O'z unisiga o'tiraman. E, bu yoqqa ham odam bor, o'tmang, to'xtang. Azza, tur, joy bergin. E, odamni ovora qilasizlar. Ha, nima deysan? Turing, Azza. E, o'tib bo'ldi-ku, o'tiring. Ha, o'tdilar. Ha. Ha. To'xtang, kattamiz bor. Pahlavon, ayt o'zing. Pahlavonni qayerga o'tiribdi endi?